2 paqir loy bilan tevada balandlikda ketyapsiz. Mabodo lesamiz og'ona tushsa, mana do'stlar, sachilishi mumkin, lekin sinmaydi. Eng qizig'i, buni ya'ni teva binolarda ishlayotgan bo'lsangiz, oynadan shunday yerga qarab otib yuborasiz. Yergani erinsiz, shunday yerdan yana yig'ib olsangiz bo'laveradi. Bo'ldi. 1 metrlik narxiga keladigan bo'lsa 570 ming so'm bo'ladi. Ikkinchi sortining narxi 550 ming so'm bo'ladi. 2 metrlik narxiga keladigan bo'lsak 700 ming so'm bo'ladi. Ikkinchi sortining narxi 680 ming so'm bo'ladi. 20 komplekt oladigan bo'lsalar ham vodiy bo'ylab dastlabki mutlaqo bepul bo'ladi, 100 gacha bo'ladi. Biz turgan joy, ya'ni do'stlar, Farg'ona viloyati Komintern qishlog'i Optim lesani ishlab chiqaradigan bazasida turibmiz. Pastdagi nomerlarga aloqa qilsangiz, eng arzon narxlarda qilib berishadi. Foydasiz olinsalar ham bonuslari bor.